men iltimos qilib qolardimki, kelib mana shu patologiya eshik derazalarini bir chiroyli qilib o'rnatib bersangiz, bir mana shu oilani duosini olgan bo'lardingiz va albatta bir katta savobga qolgan bo'lardingiz. Albatta mana shu ukajonlarimizni bir xursand qilgan bo'lardingiz. Iltimos, ustakalar, kelinglar, bir mana shu oilaga o'z hissalaringizni qo'shing. İspanyol. Hayırdasla bormusun Ben basitte. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Kan ne siz? Yaşa. Yaşa mı? Ha. Kim o dedi? Hemme bor. İspanyol kan ne? Yaşa. Yaşa mı? Ve aleyküm selam. O zaman yaşa mı? Ha. Ay can selam aleyküm. Kan ne sizler? Yaşa mı? Rus mu? Sağ olmamı sizler? Bismillahirrahmanirrahim. Ehson qilgan opa singillarim, aka ukalarimda uni umrlari uzoq bo'lsin. Nima niyat qilganmisan niyatlariga yetsin. Amin. Alloh akbar aytganingizga sizga rahmat. Qandaysizlar? Yaxshimi? Sog' omonmisizlar? Ismoniyor qanday? Yaxshi. Yaxshimisiz? Ha. Durustmi? Komiljon sizchi? Yaxshi. Yaxshimi? Qanday zotullo? Ko'chaga chiqib ketdim. Ko'chaga chiqib ketganmi? Ha. Hammayli. O'zingiz yaxshi. Ha. Ayjon qandaysiz? Kamchiliklar yo'qmi? Kamchiliklar yo'q. Mana shu 5 yildan beri o'sha og'ilxonada yashab keladi ukajon. Xalqimizga rahmat. Shuncha ehson qilganiga sizni bizga Xudo yetkazdi ukajon. Shuncha azoblarimiz va qiyinchiliklarimiz orqada qolishdi. Mana uyda yangi umrlar qurildi. Yashasin xalqimizga rahmat. Kamutun ko'rpa to'shak yordam qilishdi. Xalqlarimiz, choynak yo'llar yordam qilishdi. Hammasiga rahmat. Kamutun Halkımız yordam berişdi. Yaşasın rahmat. Qalaçalarımın hamasi xursan. Faqat aytardik onajon şu uyda yaşaymız mı? Yana qiynalıp deganida yo, halkımız bana yordam berişdi. Sizi bizga Xudo yetkazdi. Sizga ham rahmat ukajon. Umringiz uzoq bo'lsin. Nima niyat qilganmisangiz niyatlaringizga yeting ukajon. Aytganingiz kelsin inshaalloh. Amin. Umringiz uzoq bo'lsin. Onangiz umrlari uzoq bo'lsin. Amin. Baxtingizga sog' salomat yursinlar. Amin. Aytganingiz kelsin ayajon. Aytganingiz kelsin. Ayajon, shu faqat mana shu ishlarni qilganimiz bu Allohdandir. Sizlar mana shu uyda mana 5 yildan beri yashab kelasizlar-a, Komiljon? 5 yildan beri mana shu derazalarda o'ynanlar yo'q, ana hozir ham turibdi. Lekin mana bu tarafda devor uribsizlar, ha? Bitta yaqinda devor urdik. Devor urib, yopib qo'yibsizlar. Baxta oldin kelganda eshik bor edi, shundaymi? Eshigi bor edi, uyda yashardik ko'jon. O'sha kichkina uychada yashardik. Hozir kichkina uychani oshxona qildik, tandirxona qilishdi. Bu yog'ida endi og'ilxona o'tib bo'lsamiz. Omborxona bo'ladi, ha? Xudo xohlasa, nasib qilsa. Mana shu uyda sizlar 5 yil mobaynida yashab kelgan bo'lsangiz, mana shu qiyinchilikda bu Xudoning bir sizlarga bergan sinovi. Ana shu sinovdan sizlar o'tib, ana shu Allohga har kecha kunduz sizlar nola qilgan bo'lsangiz, ana shu sizlarni nolangizni eshitib, Xudoyim to'g'ri sizlarga bergan mukofoti mana shu yangi uylardir. Mana shu qilgan ishlarimizni hammasi bu Alloh tomonidan. Biz faqat uni amrini bajaruvchi bir sababchi insonlarmiz. Mana shu xalqimiz ham ko'rib, qo'lidan kelguncha ehson qilgan aka-uka opa singillarimizga ham rahmatlar aytamizki, o'shalar tufayli mana qo'lidan kelguncha ozmi ko'pmi mana shu sizlarga Allohni bergan sinoviga sizlarga bergan bir mukofotidir. Yaşasın halkımızga rahmat. Şunçaylik azopta yaşap geldik. Qiynalib yaşap geldik. Yaşasın. Sizga ham rahmat ukajon. Sizni bizga Xudo yetkazdi. Faqat Xudoga nola qiladi. Har namozimda Xudo bizga yordam berarmikan? Bir o'ntasi deb iltijo qilardi. Xudoga shukr mana. Yordam berishdi hammasi. Ukajon rahmat sizga. Rahmat, salomat bo'ling, jon salomat bo'ling. Faqatgina shu 5 vaqt namozlaringizda duo qilib yursangiz bas, mana shu xalqimizni haqqiga, ehson qilganlarni haqqiga, bizlarni, ko'rsatuvni, hammamizni haqqimizga duo qilib yursangiz bas. Faqatgina Allohdan so'rang. Xudo deng, Alloh taolo beruvchi ham, oluvchi ham o'zidir. O'sha uchun faqat Xudo deng, avvalo, keyin
Albatta mana shu xalqimizni haqiga duo qilib yursangiz bas inshaalloh. Mana shu farzand talab aka-uka singillarimiz bor, mana shu farzandlaringizni ko'rib o'shalarga o'xshagan bizlarga ham shirindan shakar o'g'illar va qizlar atoysin deb o'shalar kecha kunuz Allohdan so'rab ko'nglidan chiqargan holatda ehson qilishyapti. Shularni qilgan ehsonlarni Alloh darvoza qabul qilib o'shalarga mana shu ukajonlarimizga o'xshagan, ha, shirindan shakar o'g'illar, qizlar atoysin. Shular qatorida bizlarga ham xudo xolasa atoysin. Sizlarga o'xshagan xudo xolasa nasib qilsa. Bemor aka-uka singillarimiz bor. Bir joyda yotib qolgan aka-uka singillarimiz borki, o'shalar Alloh taologa nola qilib, xudo mana shu bizga bergan dardini, shifosini bersin deb Alloh yo'lida ehson qilishyapti. Mana shu ukajonlarimiz, haqlarimizga duo qilishsin, zo'ro sog'lig'imizni Alloh taolo tiklasin, bergan dardimizga shifosini bersin deb Alloh yo'lida ehson qilib, Alloh darvoza qabul qilib ajr savoblarini bersin deyishyapti. Musofirda yurgan ko'p-ko'p singillarimiz bor. Ha, har videoroligimiz mobaynida aytib o'tamiz. O'shalar albatta musofir shahrida kechani kecha demak, kunni kun demak, bir summasi ham mana shu oilamni boqaman deb yurgan aka-uka singillarimiz, o'shalar ham ko'rib, albatta mana shu o'zlariga ham, mana shu oilalarini ham, do'stlarini ham yurg'izib, faqat mana shu mashinaning oilalarini ham ko'rib, sizlarga ham befarq bo'lmay, sizlarga ham qo'ldan kelguncha yordam berib turishibdi, ehson qilishyapti. O'shalarni ham ishlarini rivojini bersin. Shulardan bergan birlarga ming bersin deb albatta Allohdan so'rab qolamiz va albatta ana shu musofir shahrida yurgan aka-uka singillarimizni Alloh o'z panohida asrab, oila bag'rilariga eson-omon qaytib kelish Alloh taolodan nasib ro'z aylasin deb so'rab qolamiz. Mana akajon 5 yil mobaynida shu yillarda qiynalib yashab kelganmiz. Mana biz ishlar yo'q, mana ishlar ham devor ko'tarib tashadi. Kişini sağladı. O uyumuzu kare, indi yangı uydu kare. Bir oğlanı koruyun taşkarlarını. Anne bu gana, komunca? Hazır oğlanı yüzde paras kılalas mı? Kılalmıyorsunuz ha? Hazır oğlanı kana yok, hazır gibi kana? Ha. Yangı uyumuz çıralı bu gana. Sizga yoqdimi? Ha. Avvalgi eski uyimizdan chiroyli, zo'r. Eski uyimiz ozana tandirxona, omborxona qildik-a? Ha. Mana shu uyda sizlar 5 yil yashab kelgan bo'lsangiz, mana shu Allohning bir sizlarga bergan sinovida bu. Mana shu sinovdan sizlar o'tganlaringiz uchun Alloh taolo sizlarga mana mukofot berdi. Mana bu Allohning bergan sizlarga mukofoti. Biz esa bir sababchimiz. Aziz do'stlar, hozir mana shu yangi uylarni ichkari remont qolgan, mana shu ikki uyni bir koridorni patalo qilish kerak va albatta eshik derazalarni o'rnatish kerak. Mana shularni qilish uchun bizlarga usta akalar kerak bo'lyapti. Albatta do'stlar, bilamanki mana shu kursatuvni kuzatib borayotgan xalqimiz orasida ustakalar ham bor deb so'rab qolaman. Albatta mana shu ustakalarga men iltimos qilib qolardimki, kelib mana shu patologni, eshik derazalarni bir chiroyli qilib o'rnatib bersangiz, bir mana shu oilani duosini olgan bo'lardingiz va albatta bir katta savobga qolgan bo'lardingiz. Albatta mana shu ukajonlarimizni bir xursand qilgan bo'lardingiz. Iltimos ustakalar kelinglar, bir mana shu oilaga o'z hissalaringizni qo'shinglar inshaalloh. Albatta mana shu qilgan birlaringizga Alloh taolo ming qilib qaytaradi inshaalloh, befarq bo'lmaysizlar deb Allohdan so'rab qolaman. Ustakalar qayerdan bo'lishlaringizdan qat'iy nazar, albatta nomer telefonlarimiz ekran yuzida bor. Mana shu nomer telefonlariga telefon qilsangiz, o'zimiz borib olib kelamiz aytgan joylaringizdan va albatta hamma sharoitlarini qilib berishga harakat qilamiz do'stlar. Shuchun ustakalar befarq bo'lmaysizlar deb so'rab qolaman, iltimos qilib qolaman sizlardan. Nomer telefonlar Dushanbe City nomer telefonlarimiz 92 647 77 10 raqamlariga telefon qilsangiz, biz sizlarni aytgan adreslaringizdan borib olib kelib, hamma sharoitni qilib berishga harakat qilamiz.
iltimos ustakalar, mana shu bilasizlar, sentyabr oyi juda sovuq tushdi. Mana shu qish kelmasidan mana shu uylarni tezroq remontini qilib, tezroq mana shu oilaga topshirib berishimiz kerak bo'ladi. O'sha uchun bizlarga yordam berasizlar deb Allohdan so'rab qolaman.